asosan soliq ishlari buxgalter bilan hal bo'ladi. O'zi soliq maslahatchisi bilan buxgalter o'rtasida qanaqadir farq bormi? Tadbirkorni nazarida buxgalter ham, yurist ham, Abdulkadir ham, soliq maslahatchisi ham bitta inson deb qaraydi. Hammasi buxgalter deb o'ylaydi. Biznes egasi qachon buxgalter yollash kerak, qachon soliq maslahatchisi yollash kerak va qachon yurist yollash kerak? O'zi aslida tadbirkorlikni boshlashdan oldin buxgalter kerak bo'ladi. Buxgalter bilan urushib ketgan paytingiz bo'lganmi? Ha, bo'lgan. Tupoyligini orqasida. Bitta buxgalterning ishiga boshqa buxgalter aralashish kerak emas-da. Buxgalteriyani yuritishdagi eng ko'p uchraydigan xatolar. Buxgalteriyani yuritishdagi eng ko'p uchraydigan xatolar o'sha tadbirkorlik subyektini faoliyati bo'yicha hamma ma'lumotlarga ega bo'lmaslik. O'zi juda ko'p biznes egalari optimallashtirmaydi, faqat soliqdan qochadi. Soliq tizimida shunaqa KPI tizimlari borki, qancha ko'p jarima tushirsang, qancha ko'p soliq undirsang, shuncha yaxshi KPI chiqadi. Biznes egasi buxgalterda firibgar deb topsa yoki gumon qilsa, bunaqa holatda nima qilish kerak? Buxgalteriyani audit qilish kerak. Akbar aka bilan bo'ladigan bugungi suhbatimiz asosan biznes egalari uchun foydali bo'ladi. Savollarni ham shunga qarab tuzilgan. Akbar aka, xush kelibsiz. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Rahmat, kattakon. Tezda boshlayveramiz. Ortiqcha gap so'z qilmasdan. Birinchi savol, buxgalter o'zi kim? Oylik tarqatadigan odammi yoki hisobot topshiradigan odammi faqat? Buxgalterning o'zi asosiy vazifalari bo'lgan voqealarni, ma'lumotlarni bir joyga jamlab, umumiy hisobotni taqdim qiladigan shaxs bo'ladi. Lekin buxgalterlar ham darajaga bo'linadi. Ya'ni boshlang'ich daraja, o'rta daraja va yuqori daraja bo'ladi. Boshlang'ich daraja va o'rta daraja deganlar shu birinchi aytgan ma'lumotlarni yig'ib, uni taqdim qiluvchi shaxs bo'lib qolishadi. Yuqori darajadagi buxgalterlar soliqlarni optimizatsiya qilish, imtiyozlarni qo'llash, pullarni ortiqcha to'lanadigan soliqlarni tejab qolish haqida ham bosh qotiradigan insonlar bo'ladi. Ya'ni buxgalter faqat hisobot yuboradigan, oylik chiqaradigan, pul o'tkazadigan shaxs emas, biznes egasini soliqlarni tejab qoladigan va soliq optimizatsiyalarini qo'llaydigan shaxs deb aytsak ham bo'ladi. Agar O'zbekistondagi hamma bizneslar qonunchilikdan tashqariga chiqmasdan soliq siyosatini yuritsa, biznes egalari foyda ko'radimi yoki davlat foyda ko'radimi yoki xalq? Xo'p, agar hamma tadbirkorlar belli rejim deyiladi, belli rejimga o'tib, hech qanaqa soliqdan qochmasdan, hamma soliqlarni o'z vaqtida to'lab, daromadlarni bekitmasdan ishlashadigan bo'lsa, birinchi navbatga tadbirkor o'ziga ham foyda bo'ladi. Ya'ni masshtablashish imkoni bo'ladi. Ya'ni kattaroq bozorga chiqish imkoni bo'ladi. Tadbirkor o'zi, ya'ni ko'proq to'layotganini emas bu holatda, qancha yana yutishi, ya'ni qancha mijoz jalb qila olish haqida o'ylash kerak. Ba'zi tadbirkorlar katta оборотdagi firmalarni olisha olmaydi, hamkorliklarni qilishmaydi. Nimaga? Bunaqa katta оборот qiladigan bo'lsam, men juda ham katta налог to'layman deb o'ylashadi, soliq to'layman deb o'ylashadi. To'g'ri, katta soliq, katta оборот qilinganda katta soliq to'lanadi, lekin foydasi ham shunga yarasha katta bo'lish haqida o'ylashmaydi. Ikkinchi taraflama davlat ham yutadi bu narsadan. Ya'ni nimaga? Shaffoflik tizimiga o'tilgandan keyin soliqlar o'z vaqtida, ya'ni budjetga kelish kerak bo'lgan pullar budjetga tushadi, boshqa joyga ketib qolmaydi. Va agar bu soliqlar to'g'ri maqsadda, ya'ni maqsadli tartibda ishlatiladigan bo'lsa, xalq ham foyda ko'radi bu narsadan. Demak, belli tizimga o'tilsa, hamma uchun foydali. Ha, o'zi rivojlangan mamlakatlarga qaraydigan bo'lsangiz, tadbirkorlik belli tizimda ishlaydi. Ya'ni ularda cho'rnay degan narsa yo'q, ya'ni daromaddan qochish, bekitish degan narsa yo'q. Hamma rivojlangan davlatlarda tadbirkorlik faoliyati belli tizimga o'tib ketgan. Kichkina оборотdagi firmalar ham. Ha, shunaqa. Biznes egalari buxgalter bilan ishlashda qanaqa xatolarga yo'l qo'yadi asosan? Xo'p, biznes egalarini buxgalterlar bilan ishlaydigan, biznes egalarini buxgalterlar bilan ishlashdagi xatolari juda ko'p. Anaqalarni to'plarini sanayman. Biznes egalari odatda buxgalterni shunchaki o'sha hisobot topshirib berish kerak bo'lgan, soliq bilan muomalasini qilib, qulog'im tinch bo'lsin degan narsaga tushib qolishgan bo'lishadi. Ya'ni past darajadagi biznes egalari yoki biznesni endi boshlagan insonlar shuni tushunishi mumkin. Lekin aslida biznesni ichida ko'p vaqtdan beri yurgan katta tadbirkorlar bu narsa noto'g'riligini tushunib yetishgan. Ya'ni biznes egalari buxgalterlar bilan ishlashdagi xatolari buxgalteriyaga ma'lumotlar o'z vaqtida yetkazilmaydi. Biron bir ishni amalga oshiradi, buxgalter bundan keyin xabar topadi. yoki biron bir ishni amalga oshirmoqchi bo'lgan paytda buxgalter bilan maslahatlashmaydi. Nimaga buxgalter bilan maslahatlashish kerak? U qiladigan ishi soliq oqibati qanaqa bo'lishini oldindan bilish kerak.
Ya'ni tadbirkor ko'zi bilan, tadbirkor xayolida, tadbirkor ko'zi bilan ko'rilganda, tadbirkor xayoli bilan qaralganda bu narsa hech narsa emas deb o'ylanadi. Ya'ni hal bo'lib ketiladigan narsa deb o'ylanadi. Lekin noto'g'ri qo'yilgan qadamlar katta jarimalarga, katta soliq oqibatlariga sabab bo'ladi. Shuni hisobiga buxgalterlar bilan avval qilinish kerak. Tadbirkor biron bir ishni amalga oshirmoqchi bo'lsa, avval buxgalter bilan maslahat qilish kerak bo'ladi va har bitta qilayotgan ishini ma'lumotini buxgalterga taqdim qilib turish kerak bo'ladi. Ya'ni ma'lumotlar o'z vaqtida buxgalteriyaga taqdim qilinishi kerak. Demak, asosiy xato biznes egalari buxgalter bilan maslahatlashmasdan o'z bilganicha ish tutadi. Xuddi shunaqa va qilgan o'sha ishni qilib bo'lgandan keyin ham juda ham kech holatda tadbirkorlar buxgalteriyaga xabar beradi. Ya'ni shunaqa ish bo'lganligini buxgalter tadbirkordan emas, boshqa davlat organlaridan xabar topib qoladi bir xil paytlarda. Keyin so'ralsa tadbirkor ha shunaqa vaziyat bo'lganda shunaqa ish amalga oshirganmiz degan holatda bo'lib qoladi. Bunaqa paytda buxgalter aybdor bo'lib qoladimi? Tadbirkor ko'z bilan qaraganda ha buxgalter aybdor bo'lib qoladi. Ya'ni sen o'z bilishing kerak shu narsani degan narsa bo'lib qoladi. Lekin o'zligi bilishmaydiki, buxgalteriyaga o'zi aytish kerak bu narsani. Biz shunaqa ish qilmoqchimiz va shunaqa ish qildik degan narsani buxgalterga tadbirkor o'zi yetkazib berish kerak. Sizlar ishlayotgan mijoziylarga, o'sha biznes egalariga shu narsani tushuntirasizlarmi? Ha, tushuntiramiz. Boshida yangi biz bilan ishlashni boshlagan yoki oldin boshqa buxgalter bilan ishlagan tadbirkorlar kelib qoladigan bo'lsa, shu narsa bo'lmaydi. Orada uzilish bo'lib qoladi. Keyin sekin-sekin o'zimizni yo'nalishimizga solib olamiz tadbirkorlik subyektini. Yana maslahatlashishdan tashqari qanaqa xatolar qilishadi? Hop, hujjatlashtirmaslik xatosi bo'ladi. Hujjatlashtirmaslik deganda biron bir joyga pul chiqarib olish kerak bo'lsa, shunchaki o'sha firmani rekviziti tashlanadi, summasi yoziladi, mana shu firmaga, mana shu sana, mana shu do'gur bilan chiqarib olaverasiz deydi. Vaholanki hali do'gur buxgalteriyaga yetib kelmagan bo'ladi. Biznes egasi nima deydi? Shu vaziyatda siz chiqarib olavering do'gurni, men hal qilib qo'yaman deydi. Bu narsa keyin biznes egasini esidan chiqib ketadi. Ya'ni yo'q do'gurga pul chiqarib orilgan bo'ladi. Keling endi shuni teskarisini ko'rib chiqsak, buxgalterlar biznes egalari bilan ishlashda qanaqa xatolarga yo'l qo'yadi? Hop, buxgalterlarni biznes egasi bilan ishlashdagi xatolari biznes egasiga ma'lumotlarni to'liq va o'z vaqtida yetkazmasligi bo'ladi. Ya'ni xuddi biznes egasining muammosi buxgalterda ham bor. Kommunikatsiya. Nima bo'ladi? Oy oxiriga kelib debitor kreditor haqida ma'lumot bermaydi ba'zi buxgalterlar biznes egalariga. Oy oxiriga kelib qancha NDS chiqishi rejalashtirilyapti, qancha foyda solig'i chiqishi rejalashtirilyapti degan ma'lumotni bermaydi. Vaholanki bu narsa oldinroq berilishi kerak biznes egasiga. Biznes egasi shunga qarab tayyorgarligini ko'rish kerak. Ba'zida nima bo'ladi? Juda ham katta soliq chiqishi rejalashtirilayotgan bo'ladi. Biznes egasi o'sha narsani soliq to'lanishi kerak bo'lgan kunda xabardor bo'ladi. Va bu pul shunchaki soliqqa o'tib ketib qoladi. Vaholanki uni oldini olish mumkin bo'lgan vaziyat bo'ladi. Buxgalterlar mas'uliyatsizligi tufayli bo'ladi. Va hujjatlashtirish ham buxgalteriyadagi muammo. Biznes egalari ham hujjatlashtirmaydi, buxgalterlar ham hujjatlashtirmaydi ba'zida. Bu qanaqa bo'ladi? Buxgalteriyaga topshiriq keladi, falon ishni bajaring yoki falon narsa bo'ldi, gallik haqida tadbirkor buxgalteriyaga ma'lumot berganda, buxgalter o'sha narsani hujjatlashtirib qo'yish kerak aslida. Agar hujjat yo'q bo'lsa, ya'ni biz tomonidan hujjatlashtirish kerak bo'lgan ma'lumotlar bor va kontragentimiz tomonidan hujjatlashtirish kerak bo'lgan ma'lumotlar bor. Ba'zida shu o'zimiz tomondagi hujjatlashtirish kerak bo'lgan narsani ham hujjatlashtirmay qo'yamiz. Ya'ni bu buxgalterlar aybi bo'ladi. Biznes egalarida ham, buxgalterlarda ham asosan ikkita xato bo'ladi. Birinchisi kommunikatsiya, ikkinchisi hujjatlashtirish. Xuddi shunaqa. Aha. Keyingi savol, O'zbekistonda hozirda umuman soliq to'lamaydigan biznes turlari bormi? Agar bo'lsa, bular qaysilar? Hop, O'zbekistonda asosan ijtimoiy faoliyatlar va rivojlantirilishi kerak bo'lgan sohalar soliqlardan imtiyozli berilgan va soliqlardan ozod qilingan. Bular qaysilar? Bular ta'lim sohasi. Ta'lim sohasi deganda maktab, bog'cha, universitet, o'quv markazlari hammasi kirib ketadi. Malaka oshirish kurslari hech qanaqa soliq to'lashmaydi. Ya'ni qanaqa? Qo'shilgan qiymat solig'i 0, foyda solig'i 0. Eng katta soliq chiqadigan anaqa soliq obyektlari deb bular. Faqatgina ish haqidan soliq to'lab borishadi xolos. Ya'ni daromad solig'i, ijtimoiy soliqlarni to'lab borishadi xolos. Bu ta'lim sohasidagi imtiyozlar. Va IT sohasida ham shunaqa imtiyoz bor. IT sohasida qo'shilgan qiymat solig'i, foyda solig'i 0% stavkada, yer, mol-mulk soliqlari, tamojnilarda,
ba'zi bir mahsulotlar uchun imtiyozlar berilgan va ijtimoiy soliqlar 0% stavkada, ish haqidan ijtimoiy soliq 0% stavkada belgilangan. Daromad solig'i o'z aslida an'anaviy odatiy usulda 12% bo'lsa, IT korxonalariga 7,5% qilib belgilangan. Ya'ni bu ham IT ni rivojlantirish uchun qilingan hissa. Keyin meditsina yo'nalishida ham foyda solig'i 0% deb belgilangan. Asosan shu 3 ta yo'nalish. Hozircha asosan shu 3 ta yo'nalish. Ya'ni boshqa yo'nalishlar ham bor. Ya'ni ichiga kirsak yana chuqurroq kirib ketamiz. Eng ommalashganlari shular. Ya'ni tadbirkorlar juda ham ko'p tadbirkorlar shug'ullanadigan yo'nalishlar shular. Asosan soliq ishlari buxgalter bilan hal bo'ladi. O'zi soliq maslahatchisi bilan buxgalter o'rtasida qanaqadir farq bormi yoki qanaqadir ma'noda birlashib ketganmi ikkovi? Biznes kichkina bo'lgan paytida tadbirkorni nazarida buxgalter ham, yurist ham, abdulkadir ham, soliq maslahatchisi ham bitta inson deb qaraydi. Hammasi buxgalter. Hammasi buxgalter deb o'ylaydi. Ya'ni yuridik masalani ham buxgalter hal qiladi, kadr masalasini ham, soliq masalasini ham buxgalter hal qiladi deb o'ylashadi. Biznes qanchalik kattalashgan sari bu narsalar keyin ajralishni boshlaydi. Ya'ni tadbirkor ham tushunib yetadi, buxgalter ham potensiali yetmaydi bu narsaga. Soliq maslahatchisi bilan buxgalter vazifasiga keladigan bo'lsak, soliq maslahatchisi tadbirkorni soliqlarni optimizatsiya qilish, soliq rejalarini tuzish bilan shug'ullanadi. Ya'ni tadbirkor nima ishlar qilmoqchi va shu qilmoqchi bo'lgan ishlarida soliq oqibatlari qanaqa bo'ladi va buni qanaqa qilib kamaytirish mumkin qonuniy yo'l bilan. Yoki tadbirkorni qilish kerak bo'lgan ishlarida soliqqa qanaqa ulushi borligi haqida ham ko'rib chiqadi. Ya'ni soliqdan qochmaslik haqida ham soliq maslahatchisi bosh qotiradi. Ya'ni soliqdan qochsam bo'ldi, ya'ni daromadimni ko'rsatmasam bo'ldi, men soliq to'layman deb o'ylaydi tadbirkorlar. Soliq maslahatchisi buni teskarisini ko'rsatadi. Ya'ni sen soliqdan qochmasliging kerak, shunchaki soliq optimizatsiya qilishing kerak degan narsani ko'rsatib beradi. Buxgalterlar ham qiladimi desa, buxgalterlar ham qiladi bu ishni, faqat darajaga bog'liq. Ya'ni buxgalterlarni ham bosh buxgalter bo'lgandan keyingi darajalari soliq maslahatchisi darajasiga ko'tariladi. Ya'ni bir vaqt o'zida bir inson ham buxgalter ham soliq maslahatchisi bo'lib faoliyat yuritishi mumkin. Bu korxonaga 2 karra foyda beradi. Buxgalter o'sha insonning o'ziga ham, ya'ni buxgalterning o'ziga ham 2 karra foyda beradi moliyaviy tomonlama. Biznes egasi qachon buxgalter yollash kerak, qachon soliq maslahatchisi yollash kerak va qachon yurist yollash kerak? Buxgalter yollash firma ochilgan sanadan boshlab buxgalterga ehtiyoj tushadi. Korxona, tadbirkor MCJ ochdi, xususiy korxona ochdi, aksiyadorlik jamiyat ochdimi, ahamiyati yo'q. Ochildimi, demak unga buxgalter kerak. O'zi aslida tadbirkorlikni boshlashdan oldin buxgalter kerak bo'ladi. Nimaga? Buxgalter bilan maslahatlashish kerak bo'lgan vaziyatlar bor firma ochishdan oldin. Bir xil firma egalari firmani ochib bo'lgandan keyin buxgalter qidirishni boshlashadi. Aslida birinchi buxgalterni hal qilib, keyin firmani ochishni hal qilish kerak. Yurist ham xuddi shunaqa, firma ochilishidan oldin topilish kerak bo'lgan shaxs yurist. Nima uchun? Yurist o'sha firmani ochilish kerak bo'lgan hujjatlarini tayyorlab beradigan shaxs bo'ladi. Buxgalter bilan kommunikatsiya orqali qanaqa firma ochiladi, qanaqa yo'nalishda ochiladi, hujjatlar qanaqa tartibda tuzilishi kerakligini yurist bilan buxgalter birgalashib qilishadi. Ana undan keyin firma ochishga kirishiladi. Ya'ni tadbirkor buxgalterni qachon yollash kerak desa, firma ochishdan oldin yollash kerak, yuristni ham firma ochishdan oldin topib qo'yish kerak, yollash kerak. Soliq maslahatchisi qachon kerak bo'ladi desa, agar buxgalterni o'zini ilm darajasi soliq imtiyozlariga, soliq optimizatsiyalariga yetmaydigan bo'lsa, unga alohida soliq maslahatchisi yollash kerak bo'ladi. U ham firma ochilgandan keyin kerak bo'ladi o'zi aslida, ya'ni tadbirkorning rejalari katta bo'ladigan bo'lsa, oldindan bu narsani hal qilib qo'yish kerak. Agar tadbirkorlik shunchaki kichkina tadbirkorlik subyekti bo'ladigan bo'lsa, unga soliq maslahatchisi kerak emas, buxgalter o'zi eplashi mumkin. Ko'p biznes egalari buxgalterlarini qanaqadir ma'noda o'sha oldida olib yurgisi keladi yoki ofisda kelib ishlashini xohlaydi. Lekin har doim ham bunga budjet yetmaydi. Outsourceda qanaqadir ma'noda xavfli deb o'ylashadi. Outsource buxgalteriya xizmatlari xavfsizmi? Qachon xavfsiz bo'ladi? Hop, 100% outsourcelar hammasi zo'r deb aytib bo'lmaydi va 100% buxgalter ofisda o'tirib, tadbirkorning yonida o'tirib ishlash kerak deb ham aytib bo'lmaydi. Bu
qanaqa holatlarda to'g'ri bo'ladi? Agar tadbirkor o'zini byudjeti yetmaydigan bo'lsa, outsorsga berish kerak. Outsource foydalari haqida gaplashamiz va zararlar haqida gaplashamiz. Outsource foydalari outsource firmada hamma buxgalterlar bo'ladi. Ya'ni bitta inson siz bilan shug'ullanmaydi, biron bir bosh qotara paydo bo'ladigan bo'lsa, o'sha jamoa bilan hal qilinadi. Outsource'da nazorat bo'ladi. Ya'ni bitta insonni o'zi hal qilmaydi, uni tepasida o'sha firma to'g'ri noto'g'ri ketayotganligini hal qiluvchi yana bitta nazoratchi shaxs bo'ladi. U firmada, outsource firmalarda soliq maslahatchisi ham bo'ladi, audit ham bo'ladi, yurist ham bo'ladi. Ya'ni hammasi bilan kommunikatsiya bo'lib, siz o'sha firmani buxgalteriyasini yuritayotgan outsourcedagi javobgar shaxs atrofidagi boshqa jamoadoshlari bilan maslahatlashgan holda ishni amalga oshirishadi. Ya'ni bu foydali taraflar. Minus taraflari mas'uliyatsizlik bo'lishi mumkin. Ya'ni hamma outsourceda ham unaqa bo'lmaydi, to'g'ri. Lekin shunaqa outsourcelar bor, mas'uliyatsizlik qilishadi. Ya'ni firmalar soni ko'paygandan keyin sifatga ushalmay qolishadi. Bu narsa tadbirkorga juda qattiq ta'sir qiladi. Ya'ni yaqinda o'zimizdan bitta o'zimizdan outsourcega bitta firmani qabul qilayotgan jarayonimizda shunaqa holat bo'ldiki, ma'lumotlarni so'rasak, hali tayyor emas. Ya'ni hujjatlari qilinmagan, 2 yildan beri, 3 yildan beri ishlashadi, hujjatlari qilishmagan shu davrdagi. ADNS umuman yuritilmagan, shunchaki hisobotlar topshirib turilgan, xolos. ADNS bazasi umuman yuritilmagan. Hisobotlarda nomutanosiblik bor. Ya'ni shunchaki bo'vradi bilan ishlab tashlashganda. Bu narsa oxir-oqibat tadbirkorga jarima solishga sabab bo'ldi. Ya'ni 200 milliondan oshiq jarima soldilar. Keyin jarimaga tushgandan keyin buxgalterimni almashtirishim kerak ekan degan qaror kelib bizga yuzlandilar. Biz u ma'lumotlarni so'raganimizda, shunaqa mana shu ma'lumotlar kerak bizga sizlardan qabul qilib olishimizga deganimizda, keyin ular harakatga tushib qolishdi. Keyin yasashni boshlashdi o'sha eski periodlarni. Minus taraflari shu mas'uliyatsizlik orqali sifatga ushalmay qoladi. Lekin jamoani to'g'ri tashkillashtirilsa, boshqaruvdagi odam mas'uliyat to'liq bo'yniga oladigan bo'lsa, bu narsa bo'lmaydi. Ya'ni sifatga ushlab turish mumkin. Chunki juda katta outsource tashkilotlari bor. Ko'p firmalar bilan ishlashadi, 1000 ta, 2000 talar firmalar bilan ishlashadi. Xodimlar soni ham juda ham ko'p, lekin sifatga zo'r ishlashadi. Asosan shu buxgalteriyaga yangi kirib kelgan yoki buxgalteriyani juda ham yaxshi bilmaydigan, boshqaruvni yaxshi bilmaydigan insonlar outsource tashkil qilgan paytda mana shu kamchiliklarga duch kelish mumkin, ya'ni sifatga ushalmay qolish mumkin bo'ladi. Endi ikkinchi vaziyatda gaplashamiz. Ofisda o'tirib, shtatda ishlaydigan buxgalterlarning foydali taraflari, buxgalter tadbirkori ko'z o'ngida bo'ladi. Nima masala bo'lsa ham shu eshikni taqillatib kirib, bemalol savol javobini qilib oladi. Ya'ni 100 telefon qilishim kerak, oldiga borishim kerak degan narsa bo'lmaydi. To'g'ridan-to'g'ri gaplashiladi. Va buxgalter faqat o'sha firma bilan ishlagan paytda firmani juda ham zo'r his qiladi, ichidan ko'radi. Hamma muammolarni ichidan ko'rishni boshlagandan keyin buxgalter o'zi ham ba'zi bir holatlarda tadbirkorlar o'rniga zo'r yechimlar berib ketadi. Bu foydali taraflari. Lekin buni byudjeti katta bo'ladi. Ya'ni bitta buxgalter bitta ofisda ertalabdan kechgacha o'sha firmalar bilan o'tirib ishlash uchun juda katta byudjet talab qilinadi. Outsourceda bu narsa byudjet kamroq bo'ladi. Chunki outsource bitta firma bilan emas, boshqa firmalar bilan ishlaganning hisobiga bu narsa o'rnini yopib ketadi. Keyin tadbirkor o'sha buxgalterga alohida sharoit qilib berish kerak. Outsourceda bu narsa talab qilinmaydi. Ya'ni outsourcedagilar o'zining ofisi bo'ladi, o'zi sharoit qiladi. Shtatdagi buxgalterga alohida ofis qilib berishingiz kerak, jihozlab berishingiz kerak, hamma narsasini, hamma sharoitni yaratib berishingiz kerak. Shunaqa holatda ishlashi uchun va byudjetingiz baland bo'lishi kerak. Minus tarafi, agar u buxgalter kommunikatsiyasi bo'lmasa, boshqa buxgalterlar bilan kommunikatsiya kamroq bo'lganligini hisobiga ba'zi bir yangiliklardan quruq olib ketib qoladi. Bunaqa kommunikatsiyani ushlab turadigan buxgalterlar kam. Aytaylik, mana katta kompaniya 2-3 buxgalteri bor. Bitta bosh buxgalter bor, yana 2 yordamchi buxgalteri bor. Ular bitta xonada o'tirib ishlashadi. Qolgan xodimlar, qolgan jamoa a'zolari buxgalteriyaga aloqador emas. Bunaqa vaziyatda o'sha ertalabdan kechgacha o'sha 3 ta odam bitta xonada o'tirib ishlagandan keyin 3 ta odamning ham kommunikatsiyasi o'shani orasida bo'lib qoladi. Ular tashqaridagi yangiliklardan xabardor bo'lishmaydi. Ertalabdan kechgacha bitta firmada ishlaganning hisobiga. Endi alohida klublarga borib tursa, qanaqadir malaka oshirish kurslariga borib tursa, kommunikatsiya bo'lishi mumkin. Lekin o'zini ustida ishlaydigan buxgalterlar kam bo'lganligini hisobiga kommunikatsiyadan yutqazib qo'yishadi bunaqa holatda.
Aha, zo'r. Endi biznes egasi qachon outsourcega berish kerak ishlarini va qachon shtatga xodim olib kelib ishlatish kerak? Agar zo'r xodim topa olsa Hmm. va unga budjet ko'tarsa, tadbirkor budjet ko'tarsa, O'sha zo'r xodim necha pulga ishlaydi? zo'r xodim 3000 dan boshlanadi. Bitta Eng kamida. eng kamida shu faqat men bilan ishlaysan, qolgan firmalarni o'ylama, men senga sharoit qilib beraman desa 3000 dan boshlanadi. O'sha 3000 ni qilib bera olsa va har qanaqa sharoitini qilib bera olsa, budjet ko'tarsa, shtatga olib kelib ishlashi mumkin. Agar budjet ko'tarmaydigan bo'lsa, undan pastroq summaga outsourcega berish kerak. Yana bitta tarafi bor. Buxgalterni doimiy o'sishiga o'zini hissasini qo'shadigan bo'lish kerak tadbirkor. Agar buxgalterni malaka oshirishlarga yo'naltirmasa, o'sishiga, rivojlanishiga sharoit qilib bera olmaydigan bo'lsa, unda outsourcega bergani yaxshi. Ya'ni hamma ham bu sharoitni qilib bera olmaydi. Keyin biznesni o'zi masshtablashish jarayoni keladi. Kattalashadigan, juda ham kattalashib ketadigan bo'lsa, unda alohida o'ziga buxgalteriya komandasini tuzish kerak. Outsource unda muammolarni hal qilib bera olmay qoladi. Masshtablashib katta tadbirkorlik subyektiga aylanganda, unda outsource emas, unda shtatkadagi buxgalter, shtatkada bitta buxgalter emas, buxgalterlar jamoasi paydo bo'ladi unda. Ya'ni bosh buxgalter va yordamchi buxgalterlar jamoasi shakllanadi. Masshtablash deganda oboroti qanchadir miqdordan oshgandan keyin Ya'ni summaga bog'liq emas bu narsa, ishlarning hajmiga bog'liq. ishlarning hajmiga bog'liq. Xodimlar soni, ishlarning hajmi, ya'ni ishlarni ba'zi bir firmalar bor, 10 milliard, 20 milliard oborotni bir oyda amalga oshiradi. Lekin bu oborot 3-4 ta operatsiya bilan hal bo'ladi. Bu katta summa oborot qilyapti, lekin ish hajmi kamroq. Ba'zi bir tadbirkorlik subyektlari bo'ladi, 5 milliard oborot qiladi, lekin ish hajmi 500 ta 600 ta bo'ladi buxgalterga. Ana o'shaqa ish hajmi soni ko'payadigan bo'lsa, xodimlar soni ko'payadigan bo'lsa, unda shtatga o'tirgani yaxshi buxgalter. Ya'ni bu biznesni ichidan chuqurroq tushunishga sabab bo'ladi. Boya tepada aytib o'tdingiz, bitta biznes egasiga o'sha 200 million jarima kelgandan keyin buxgalterni almashtirishga qaror qilib, firmasini bizga topshirdi dedingiz. Mana shunaqa holatga yetib kelmasligi uchun nimalarga e'tibor berish kerak? Ya'ni jarimagacha bormasligi uchun. O'zi bu yerda tadbirkorga ham aybi bo'ladi-da. Jarimaga tushib qolishi. Ya'ni nazoratni yo'qotib qo'yadi. Buxgalteriga to'liq ishonib qoladi-da, nazoratni yo'qotib qo'yadi. Buxgalter aslida to'liq ishonish kerak emasmi? Yo'q. Ya'ni ishonish kerak, lekin tekshirib ham turish kerak-da. Ba'zi hollarda inson resurs bo'lgandan keyin to'liq mas'uliyat, to'liq javobgarlik bitta insonga yuklatilgandan keyin o'sha inson suiiste'mol qilishi mumkin holatda. Ya'ni tekshirmayapti-ku bir oy tekshirmaydi, 2 oy tekshirmaydi, 3 oy tekshirmaydi, buxgalter normalni ishlab turadi. Keyin 4-oydan keyin baribir so'ramayapti ma'lumotlarni, tekshirmayapti. Xohlagan payt qilib qo'yadi, xohlagan payt qilmaydi. Ya'ni sifati tushib ketib qoladi-da. Ora-orada tekshirib nazorat qilib tursa, kerak bo'lsa ham, kerak bo'lmasa ham ma'lumotlarni so'rab tursa tadbirkor, misol uchun to'satdan menga debitorkalarni tashab bering, kreditorka ma'lumotlarni tashab bering. Qaysi kontragent bilan qancha qarzimiz bor? Yokida falonchi xodimga qancha oylik berishimiz kerak? Qancha rashodniy chiqyapti? Mana shunaqani kerak kutilmagan vaziyatda savollar berib turish kerak tadbirkor, buxgalter. Ana shunaqa paytda buxgalter 1-2 marta dovdirab qolgandan keyin, tayyor bo'lmagan holatda berib qo'yilgandan keyin buxgalter keyingi safarlariga o'sha holatga tayyor bo'lish uchun ishini ideal olib borishga harakat qiladi. Chuqurroq savol berib turish kerak buxgalterga. Buxgalter bilan urushib ketgan paytingiz bo'lganmi? Ha, bo'lgan. Tupoylikning orqasida. Ha, bo'lgan. Bitta buxgalter chiqqan shunaqa aloqaga. Bitta biznes egasiga imtiyoz qilib berganimizga boshqa buxgalter aloqaga chiqib, u boshqa biznes egasining buxgalteri chiqib, nimaga bunaqa imtiyoz qo'llayapsiz, mumkinmi, mumkin emas, u soliqchimisan, san kimsan, nima menga bunaqa talab qo'yyapsan deb ozgina gap talashganmiz. Mani ustozlarim bunaqa, mani ustozlarim bunaqa, ustozlar haqida gapirib ketgan. Keyin yaxshilab savollar berganman gap bilan. Keyin yo'q ketgan. Unaqa tupoy buxgalterlar ko'p biz. Bitta buxgalterning ishiga boshqa buxgalter aralashish kerak emas-da. Ya'ni biznes egasini o'zi aralashishi mumkin-da. Nima bo'ladi bizda qaysidir biznes egasi buxgalterga vazifa beradi, u boshqa biznes
biznes tanishi bilan gaplashgan bo'ladi, boshqa biznes egasini tanishini buxgalteri keyin bu biznesni buxgalteriyasiga aralashib ketib qoladi-da. O'zbekchilik. Ha, aralashish kerak emas, nima aralashadi u narsaga? Javobgar baribir o'zi bo'lmagandan keyin. Ahad Qayumda anaqasiga o'xshaydi ekanda, kinoning ssenariylariga o'xshaydi ekan. Ha, yo'q, xolisona bo'lsa boshqa gapda. Bizda xolisonalik bo'lmaydi, xuddiki sen xato qilsan, men to'g'ri qila olayman deb mana bunaqa narsa bo'ladi. Ya'ni u firmani olib qo'yish ishtahasi bo'ladi. U firmani men o'zi olgisi keladi, o'sha holatlarda aralashib, o'zini qanaqadir yaxshi ko'rsatib, u buxgalter yomon ko'rsatishga harakat qiladi ko'p holatlarda. Sizlarda ham shunaqa bormi? Bizning sohada nimadir tushuntirsangiz, biznesmen tushunmasa, tupoyda deydi, chetga chiqib, sherigiga. Biznesmenni yomonlash. Ya tushunmaydigan biznes egalari ko'p. Bu tabiiy holat. Unaqa ko'p narsa ham kutish kerak emas o'zi biznes egasidan buxgalteriya haqida. Biznes egasi buxgalteriyani zo'r tushunganda sizga ish tushmasdi-da. U faqat qancha foyda ko'rishini hisoblaydi xolos. Ha. Bu tabiiy holat. Biznes egasi buxgalteriyani zo'r tushunmasligi tabiiy holat. Boshda asabiylashiladi, lekin normal holat deb qabul qilinadi oxiri baribir. Bor shunaqa biznes egalari bor. Shot faktura bilan do'g'irib terminlarni adashtirib yuborishadi-da. Shot faktura bilan do'g'ir degan narsani o'rnidan almashtirib qo'yishadi. Ya'ni terminlarning farqiga bormaydi, hujjatlarning farqiga bormaydigan biznes egalari bor. Lekin pulni zo'r hisoblaydi. Ha, ular bilan endi ishlar o'rganimizdan keyin tushunib olamiz nima haqida gapirayotganligini. Falon narsa haqida gapiradi, bo'ldi, nima haqida gapirayotganligini bilamiz. Oxirida normal holat dedi. Buxgalteriyani yuritishdagi eng ko'p uchraydigan xatolar qaysilar? Buxgalteriyani yuritishdagi eng ko'p uchraydigan xatolar o'sha tadbirkorlik subyektini faoliyati bo'yicha hamma ma'lumotlarga ega bo'lmaslik. Bitta buxgalter hamma yo'nalishda ham zo'r bo'la olmaydi. Buxgalterlarni o'zi toifalarga ajratib qoladi. Qaysi buxgalter qurilishda zo'r bo'lib ketadi, qaysi buxgalter ta'limda, qaysi buxgalter ishlab chiqarish, kimdir eksport importda zo'r eplaydi, kimdir IT xizmat ko'rsatishlarni zo'r eplaydi. Ya'ni qaysi sohada zo'r eplayotgan bo'lsa, o'sha sohaga kuchliroq e'tibor qaratish kerak va o'sha sohani ichidan o'rganish kerak. Buxgalter qonunchiligini, soliq kodeksini o'sha yo'nalishga oid. Demak, sohani chuqur tushunmasa, ko'p xato qiladi. Ha. Ba'zida aytaylik bitta buxgalter o'zi ta'lim sohasida faoliyatini zo'r olib boradi, ta'lim sohasini zo'r tushunadi, lekin unga kimdir qurilish sohasini ham taklif qilib qoldi. Mana qurilish firmam bor, shuni qilib bergan dedi. Buxgalter o'ylamasdan shartda olib boradi shu holatda. O'ylab ko'rish kerak, o'zi qurilish men uchunmi? Men oldin qurilish qilib ko'rganmanmi? Qurilish qilayotgan odam bilan maslahat qilib ko'rish kerak. Sizni qurilish firma buxgalteriyangiz bor. Nimalarga ahamiyat berish kerak, qanaqa bo'lish kerak degan narsani so'rab keyin olish mumkin. Bizda shunday olinadi. Ta'lim sohasida qanaqa ketayotgan bo'lsa, soliq siyosati bundan ham xuddi shunaqa ketadi deb o'ylaydi. Oxir-oqibat katta jarimaga sabab bo'ladi. Ya'ni buxgalteriyani yuritishdagi eng katta xatolardan bittasi o'sha yo'nalishni, tadbirkorlik yo'nalishidagi buxgalteriyadagi qonunchilikni to'liq o'rganmaslikdan kelib chiqadi. To'liq o'rgansa bunaqa muammolar bo'lmaydi. Ya'ni ustoz kerak. Hamma buxgalterga ustoz kerak. Eng zo'r buxgalterga ham ustoz kerak bo'ladi. Tushunarli. Xo'p, keyingi savol, yangi ochilgan firmalarni soliqqa bo'lgan noto'g'ri yondashuvi nimada? Tadbirkorlikni endi boshlab yangi firma ochgan insonlar soliqlarni hisobga olmaydi aksariyat hollarda. Soliqlar qilayotgan qadamlar, qilayotgan ishlari soliq oqibatlariga qanaqa ta'sir o'tkazishini bilmaydi. Eng katta xato daromadlarini yashirib ko'rsatishi va daromadini yashirib ko'rsatgandagi jarimalariga sabab bo'ladi. Undan keyingi xato biznesni boshlagan paytda qanaqa soliq oqibatlari kelib chiqishini oldindan reja qilmaydi, ya'ni soliq rejasi tuzilmagan bo'ladi. Shu kichik biznes egalarida asosan soliq to'lovlari bo'yicha xatolari ko'p bo'ladi. Xo'p, qonuniy ko'rinadigan, lekin aslida noqonuniy bo'lgan o'sha soliqdan qochish sxemalariga misol keltira olasizmi? Soliqdan qochish sxemalari ko'p. Qonuniy bo'lishidan, qonuniy ko'rinishidan tashqari, o'zi aslida noqonuniy bo'lgan sxemalardan bittasi pulini naqdlab olishga harakat qiladi ko'p tadbirkorlar.
o'zini ehtiyoji uchun nimadir maqsadda naqd pul kerak bo'lgan paytda pulini naqd olmoqchi bo'lsa, boshqa firmaga murojaat qiladi. Boshqa firmaga aytadi, "Men senga shu pulni tashab beraman. Mana shu pulni menga naqd qilib bergin." deydi. U firmaning shotiga pul kerak bo'ladi, bunga naqd pul kerak bo'ladi. Bu qanaqa bo'ladi jarayon? Shartnoma tuzishadi, shartnoma asosida aytaylik pul o'tkazishadi ikkinchi firmaga. U firma bu odamga naqd pul qilib beradi va o'zini komissionnisini olib qoladi. 5% mi, 10% mi olib qoladi xizmat haqqini va u o'tkazilgan pulga yarasha shot faktura yopib berish kerak. Shot faktura yopib berganda faoliyatiga oid bo'lmagan yo'nalishida shot faktura yozib qo'yadi yoki o'zini skladida bo'lmagan mahsulot sotgandek bo'ladi yoki shu pulini yechmoqchi bo'lgan tashkilotga kerak bo'lmagan mahsulotlar shot fakturada ko'rsatilgan bo'ladi. Buni risklari agar NDS firma bo'ladigan bo'lsa, o'sha 12% zachotidan mahrum qilib qo'yishi mumkin. Foyda solig'ida o'shani xarajat sifatida ko'rsatgan bo'lsa, xarajatlar tarkibidan olib tashlashi mumkin. Bu 15% yana yutqazishga sabab bo'ladi. Uchinchi riski o'ziga kerak bo'lmagan mahsulot kelgandan keyin uni qanaqa qilib balansidan spisaniya qilib yuborishda muammo bo'ladi. Yana bitta turi o'zi qonuniy deb o'ylashadi, lekin o'zi aslida noqonuniy bo'lgani xodimlar sonini kamroq ko'rsatishga harakat qilishadi. Xodimlarning oyligini summasini kamroq ko'rsatishga harakat qilishadi. Bu normal holat deb o'ylashadi. Lekin bu aslida qonun buzilishi. Nima qilish kerak desa, xodimlar sonini to'liq ko'rsataverish kerak. Summalarni ham, oylik summalarni ham to'liq ko'rsataverish kerak. Va bu narsa soliq to'lashga sabab bo'ladi, to'g'ri. Lekin foyda solig'ida bu chegaraladigan xarajat bo'lganini hisobiga foyda solig'ida kamayadi ba'zi soliq bazasi. Ya'ni o'rnini yopib ketadi bu yerda holat. Eng to'g'ri yo'l belli tizimga o'tib ishlash hozirgi holatda. Tadbirkorlik rivojlanayotgan jarayon bo'ladigan bo'lsa, masshtablashish kerak bo'ladigan bo'lsa, u belli tizimga o'tish kerak. Tepada imtiyozlar orqali optimallashtirishni aytdingiz-ku. O'zi soliqda ham optimallashtirish qanaqadir ma'noda bu ham soliqdan qochish emasmi? Yo'q, soliqdan qochish boshqa narsa. Soliqdan qochish to'lash kerak bo'lgan soliqni to'lamasdan o'tib ketish. Ya'ni qanaqa? Mana xodimlar sonini kam ko'rsatish, bu soliqdan qochish. Xodimlar sonini to'liq ko'rsatgan taqdirda ham oylik summasini kam ko'rsatish. Xodim 5 million oylik oladi, lekin buxgalteriyada 2 million deb ko'rsatilyapti. Ya'ni soliq 2 millionga nisbat qilinyapti. Bu soliqdan qochish. Daromadini bekitish. Aytaylik, o'zi korxona 500 million daromad qiladi oyiga, lekin buxgalteriyada o'sha daromad 200 million, 300 million qilib ko'rsatyapti. Bu soliqdan qochish deyiladi. Soliqqa optimizatsiya qilish, imtiyozlarni qo'llash, xarajatlar tarkibini shaffof rejimda ko'rsatish, bu soliq optimizatsiyasi bo'ladi. Ya'ni soliqlarni to'g'ridan to'g'ri qonunchilik asosida tejab qolish mumkin. O'zi ko'p byudjet tashkilotlarida o'g'irlik bo'ladi. Bu buxgalter o'g'irligi ham bo'ladi. Qanaqa bo'lgan? Bitta buxgalter byudjet tashkilotining nomini aytmayman, o'zi bu xabarni oldin Kunuz, Qalampiruzlar chiqargan bu xabarlarni. Bu xabarlarni ko'rgan odamlar bo'lsa, qaysi byudjet tashkiloti haqida gapirayotganligini bilishadi o'zi. Buxgalter 4 milliardga yaqin summani noqonuniy ravishda yechib olgan. U pulni nima qilgan desa, u pulni hammasini adin ekspertda yutkazib qo'ygan. Bu narsa keyin katta srok berib olgan buxgalterga. Necha yil? Bilmayman, aniq esimda yo'q, necha yilligi o'sha yutkazilgan, ya'ni yo'qotilgan summani, o'g'irlangan summani joyiga qo'yish talabi ham qo'yilgan va qanchadir muddatga qamashgan, ya'ni katta srok berishgan. Bunaqa keys yana bitta byudjet tashkilotida bo'lgan. Adashmasam, sportga oid byudjet tashkiloti edi. Summasi necha? Summa 100 ming dollar, unaqa katta summa yechmagan, 100 ming dollarni yechib Turkiyaga ham haqida chiqib ketayotgan paytida ushlab qolishgan uni buxgalterlar. Endi hammaning o'lchovi har xilda, kimdir 4 milliardni yeyishgacha borgan bo'lsa, 100 ming dollarni o'zi bilan qoniqib qolganda haligi odam. Endi o'zi aslida u katta pul emas-da, unaqa qochib ketishga arziydigan pul emas-da. Bechara. U qilgan ishiga yarasha to'g'ri jazosini oladi, lekin bunaqa vaziyatlar buxgalterlarga bo'lgan
ishonch tushirib qo'yadi. Ya'ni daraja tushib ketib qoladi. Ya'ni hamma buxgalterlar shunaqa ekan degan xayolga borib qolishadi. Yokida meni ham buxgalterim shunaqa ish qilmayotganmikin degan xayolga borib qoladi tadbirkorlarda. Bu odam bunaqa ish qilayotgan paytda zarari faqat o'ziga emas, atrofidagi insonlarga, qarindosh urug'lariga, do'st birodarlariga, o'zini hamkasblariga ham minus keltirishini o'ylab ko'rish kerak-da, shu. Men bu narsa haqida alohida post ham qilgandim, xuddi shu 4 milliardlik voqea bo'lganda. Ya'ni buxgalterlarni hammasi ham bunaqa emas. Bitta buxgalter qildi degani hamma buxgalterlar ham qilishi mumkin degan narsa emas degan mazmunda maqola chiqargandim o'sha paytda. Biznes egalari ham qo'rqib qoladi. Ha, albatta. Har qanaqa odam cho'chiydi bu holatda. Optimallashtirish haqida gaplashib turdik. O'z juda ko'p biznes egalari optimallashtirmaydi, faqat soliqdan qochadi. 99% desa ham bo'ladi. Nimaga shunaqa qiladi o'zi? Yo'q, 99% emas, bu foiz hozir kamaydi. Tushunishni boshlashdi biznes egalari. Mana endi hozir media yaxshi rivojlanganning hisobiga yaxshi kontentlar chiqyapti. Biznesni rivojlantirish, soliq, buxgalteriya haqida yaxshi keyslar bor-da. O'shaning hisobiga biznes egalari ancha tushunib qoldi. Ya'ni rivojlanish bo'lyapti. Bu yaxshi tarafga. Oldin shu aytganingizdek 99% odam soliq optimizatsiyasidan emas, soliqdan qochish bilan shug'ullanardi. Hozir soliq optimizatsiyasi bilan shug'ullanadigan odamlar ko'paydi. Yani hali 100% bo'lmadi-yu, o'sha 99% dan 70% ga, 80% ga tushildi hozir. Soliqdan tekshiruv kelganda qanaqa hujjatlar tayyor turish kerak? Mana shu ko'pchilik adashmasam, soliqdan kelishini eshitsa, tayyorlanishni boshlaydi, ungacha hammasi bardak bo'lib o'tadi. Hamma bo'lgan operatsiyalar hujjat asosida bo'lishi kerak. Ya'ni kimgadir pul chiqardingizmi, hujjati bo'lishi kerak, shartnomasi bo'lishi kerak. Kimgadir narsa sotdingizmi, o'sha sotganingizdagi shot faktura biriktirishingiz kerak. Elektron shartnoma qilib qo'ygan bo'lishingiz kerak oldindan. Nimadir oldingizmi, shartnomasi shot fakturasi bo'lishi kerak. Olganingizda ham, sotganingizda ham. Kimgadir ishga qabul qildingizmi, o'sha xodimga buyruq chiqargan bo'lishingiz kerak. U xodim bilan mehnat shartnoma tuzgan bo'lishingiz kerak. Kimgadir bayram puli, mukofot pullarini chiqaryapsizmi? Hujjati bo'lishi kerak, buyrug'i bo'lishi kerak. Kimdir отпускаga больничныйga chiqyaptimi? Buyrug'i, hujjati bo'lishi kerak. Больничныйga chiqqanda больничный listi rasmiylashtirilgan bo'lishi kerak, elektronniy. Hamma har bitta qilinayotgan, har bitta qo'yilayotgan qadam hujjat asosida bo'lishi kerak. Ya'ni nima hujjat bo'lishi kerak desa, nima bo'lgan bo'lsa korxonada hammasi hujjatlashtirilgan bo'lishi kerak. Ya'ni shunchaki qog'oz gapiradi deydi. Shunchaki og'zaki etilgan ishni amalga oshirgan bo'lsa ham buxgalter o'zini страховкасы uchun hujjat qo'yish kerak. Ya'ni tadbirkorlarda, ya'ni biznes egalarida hujjatlashtirmasdan oldin buyruq beriladi. Ya'ni qanaqa? Mana buncha pul kerak bo'lyapti yoki falonchi xodimga premiya chiqarishimiz kerak. Chiqarib yuboring. Misol uchun 1 million mana bu xodimga premiya berishimiz kerak. Chiqarib yuboring. Bugun srochni. Hali buyrug'i yo'q. Buxgalter uni mayli srochni deb chiqardimi? Buxgalter uni hujjatini chiqarib, buyrug'ini chiqarib biznes egasiga imzo pechatini qo'ydirib olish kerak. Mana siz aytgan vazifa bo'yicha hujjatlashtirib olamiz. Soliqdan tekshiruv kelsa asossiz da'vo qilishadimi? Shunaqa ko'p bo'ladimi? Juda ko'p bo'ladi. Qanaqa yo'l tutish kerak bunaqa paytda? Mana o'zimizda ham bitta shunaqa yaqinda bo'ldi. Hayitdan oldin IT korxonamizga xabarnoma kelgan. Noto'g'ri MXK koddan foydalangansan. Ruxsat etilgan MXK kodlar bor, ruxsat etilmaganlar borsan, ruxsat etilmaganlardan foydalangansan deb spiska berishyapti bizga. Ya'ni nimaga edi? Bizaniki imtiyozli soha bo'lgani uchun biz soliq to'lamaymiz. Sen shu MXKdan foydalanganligi uchun soliq to'lab berishing kerak. Noto'g'ri qilgansan bu ishni. Soliq to'lab bergan yoki MXKni almashtirib hisobotlarni qayta hisobot qilgan degan da'voni qo'yishdi. O'rganib chiqdik. Shu sohada yuradigan ustozlarimiz bilan maslahat qilib ko'rdik. O'rganib chiqqanimizda nima bo'ldi? Shu IT Park tashkilotining nizomida va Vazirlar Mahkamasining qarorida MXK kod haqida hech qanaqa ma'lumot yozilmagan ekan. Bu asossiz da'vo-da. Bu yerda hozir qanaqa bo'lyapti? Robot topadi odatda, ya'ni inson resurslari yetmaydi. Shuning uchun tadbirkorni xatolarini topishga robot hal qiladi. Robot topadi, nomutanosiblik bor deydi. Filtr qo'yishadi. O'sha filtr bo'yicha hammaga xabarnoma ketadi.
Bizda ham yo'nalishimizda ham shunaqa bo'ldi. Hamma IT korxonalarga gruppoviy xabarnoma keldi. Keyin biz unga javob xati yozdik. Shu asossiz bo'lyapti, chunki biz qarorni o'rganib chiqqanimizda ham, nizomni o'rganib chiqqanimizda ham MXIQ kodlar haqida, ruxsat etilgan, ruxsat etilmagan MXIQ kodlar haqida hech qanaqa ma'lumot berilmagan. O'zi aslida vaholanki biz foydalangan MXIQ kod ham faoliyatimizga oid MXIQ kod. Lekin ular yo'q, bunisi emas, mana bunisini ishlatgan deyapti. Xuddi sen qizil olma yeyotgan ekansan, ko'k olma yeyishing kerak edi deyapti. O'zi aslida ikkalasi ham olmadi. Soddaroq qilib tushuntiradigan bo'lsak. Keyin biz ularga shunaqa xat yozdik. O'zi aslida faoliyatimizga oid bo'lgan narsa, mana shartnomalarimiz ham shu asosda tuzilgan. MXIQ kod ham raqamida boshqa bo'lishi mumkin, lekin faoliyatlari to'g'ri kelyapti degan da'vo bilan javob xati yozdik. Endi ko'ramiz, kutyapmiz ularning reaksiyasini. Keyin mana bugun ham bitta buxgalter tanishimiz telefon qildilar. Spesitexnika olishgan. O'sha spesitexnikada katta summa NDS bo'lgan. Ana shu NDSni zachotingdan olib tashlagan degan da'voni berishyapti. Qo'yilayotgan da'voda hisobotingda qo'yilayotgan da'vo qanaqa? Sen bu spesitexnikani NDSni zachotga ola olmaysan degan da'voni qo'yishyapti. Nimaga zachotga ola olmayman desa mumkin emas deyishyapti. Kodeks o'qiydigan bo'lsak, spesitexnikalarga emas, yengil avtomobillarga agar u avtomobil maqsadsiz foydalaniladigan bo'lsa, ya'ni korxona uchun daromad keltirmaydigan bo'lsa deb yozilgan. Lekin aslida bu spesitexnika korxonaning asosiy vositasi, korxonaga eng asosiy daromad olib keladigan nima? Aktiv. Bu narsa bo'lmasa korxona daromad qila olmaydi o'z aslida. Keyin o'sha narsani tushuntirib, u buxgalter mana shunaqa bizning asosiy vositamiz, kodeks bo'yicha ham olishga haqqim bor desa, keyin boshqacha yo'l bilan da'vo qilishni boshlabdi. Ya'ni hisobotingda, NDS hisobotida mutanosib usul bor va alohida usul bor. Alohida usulda qaysi NDS zachotga olish, qaysi NDS zachotga olmaslikni buxgalter o'zi hisoblab, qonunchilik bo'yicha hal qiladi. Mutanosib usulda tizimni o'zi qanaqa chiqarib berayotgan bo'lsa, o'shanisiga rozi bo'linadi. Ular aytishayotganki, o'sha san mutanosib usulni tanlagansan, sen alohida usulni tanlashing kerak edi degan da'voni qo'yishayotgan. Buni robot qilsa kerak, lekin. Yo'q, bu bitta inspektor qilayotgan ishi bu. Ya'ni prinsip ketyapti-da, qarorlarni qanaqadir o'sha qo'sh tirnoqchida pul qilmoqchi bo'ladimi? Bo'ladi. Qaysidir firmalarni o'sha bilimsizligidan, saviyasizligidan foydalanadi. Bo'ladi. Bunaqa holatlar ham bo'ladi. Endi 5 qo'l baravar emas. Hamma tashkilotlarda bo'ladi bunaqa xodimlar. Shunaqa xodimlar bo'lib qoladigan bo'lsa, o'zi yo'q muammoni ham bor muammo qilib ko'rsatib, vohma qilib pul ishlash payida bo'lishi mumkin. Buxgalter qonunchilik tushunmasa, borib to'lab keladi. Keyin qanchalik rost, qanchalik yolg'on bilmayman. Buni katta soliqchilar ham aytgan, soliqdan chiqqan insonlar aytgan. Soliq tizimida shunaqa KPI tizimlari borki, qancha ko'p jarima tushirsang, qancha ko'p soliq undirsang, shuncha yaxshi KPI chiqadi. Shunaqa tizim ham qo'yilgan deb aytishganda. Agar o'sha tizim hali ham bor bo'lsa, asossiz da'volar ko'payaveradi. KPI ahvolni qarang. Qancha ko'p jarima qilsang, shuncha ko'p. Bu to'g'ri KPI bo'lishi ham mumkin, lekin. Endi chunki baribir hamma buxgalter zo'r emas. Yo'q, to'g'ri, hamma buxgalter zo'r emas, lekin qo'l ham quruq ham baravar yonib ketadi bu ko'p vaziyatda. Bu holatda. Ya'ni siz to'g'ri ishlayotgan bo'lsangiz, sizga da'vo qilib, "Sen bu endi zachotdan olib tashlagan" degan da'voni qo'ysa, agar u buxgalter shu narsani to'g'ri, noto'g'riligini, to'g'ri yoki noto'g'ri da'voligini bilmasdan turib zachotdan olib tashlaydigan bo'lsa, u aslida noto'g'ri da'vo bo'ladigan bo'lsa, bu tadbirkorga katta zararda. 50 million, 60 million endi zachotdan olib tashlash hazil ekan narsa emas-da. Tadbirkor u pulni topish uchun qancha mehnat qiladi, qancha jamoa ishlaydi buni ustida. Bitta soliq inspektori shunchaki KPI uchun uni NDSni zachotdan olib tashlab yoki qanaqadir jarimaga tortishi, bu noinsoflik. Qanaqa holatlarda NDS to'lamaslik mumkin? Agar imtiyozli faoliyat bilan shug'ullanadigan bo'lsa, NDS to'lamasligi mumkin. Shu yuqorida sanab o'tdik, imtiyozli faoliyatlar bor, NDS nol qilib berilgan faoliyatlar bor. O'sha faoliyatlar bilan shug'ullansa, NDS to'lanmaydi va imtiyozi bor kontragentlar bilan ham ishlansa, ba'zi hollarda bizga ham uni imtiyozi bizga ham amal qiladi. Ba'zi imtiyozlar bor shunaqa. Bitta odamda ikkita firmasi bo'lsa, soliqqa qanaqa ta'sir qiladi? Soliqqa o'zi hech qanaqa ta'sir qilmaydi. Bitta inson har xil bir nechta tadbirkorlik subyektini ochib, bitta ta'sischi, aytaylik, ikkita, uchtala firmalar ochib ishlaydigan bo'lsa, ta'sir qilmaydi. Qachonki
ta'sir qilishi mumkin. Qachonki soliq uni tekshirishi mumkin. O'sha 2-3 firma orasida bo'ladigan qanaqadir operatsiyalar paydo bo'lib qoladigan bo'lsa, ya'ni bu shubhali operatsiya bo'ladi. Ya'ni o'zini firmasidan, o'zini birinchi firmasidan, o'zini ikkinchi firmasiga narsa sotyapti. Bu firmadan bu firmaga nimadir maqsadlarda pul haydayapti. Yokida u firmaga pul o'tkazib, bu firmadan pul yechyapti. Qanaqadir sxemalar o'ylab topyapti o'sha tadbirkor. Bu shubhali operatsiya bo'ladi. Ya'ni ikkalasini ham rahbari, ikkalasini ham ta'sischisi bitta odam bo'lgandan keyin shubhali operatsiya bo'ladi. Связанный лицо deydi. Ya'ni bir-biriga bog'liq bo'lgan shaxslar deyiladi. Yuridik shaxs, jismoniy shaxslar bo'ladi. Bu bitta insonni o'zida bo'lganda ham ishlaydi. Aka-ukalarning firmasi bo'lganda ham ishlaydi. Ya'ni men siz bilan aka-uka bo'lsam, meni firmam, sizning firmangiz alohida, lekin ikkalamiz ham bir-birimizga nimadir operatsiyalar qiladigan bo'lsak, bu ham shubhali operatsiya deb qaralishi mumkin. Ya'ni связанный лицомizda biz yaqin qarindoshlarning firmasi bo'ladigan bo'lsa, bu bir-biriga bog'liq shubhali operatsiyalar deb qaraladi ba'zida. Buxgalter xatolari uchun kim javobgar bo'ladi? Buxgalter xatolari uchun buxgalter javobgar bo'ladi. Lekin 100% emas. Rahbarning ham javobgarligi bo'ladi. Agar buxgalterni xatosi qimmatga tushadigan bo'lsa, aytaylik, jarimaga sabab bo'ladigan bo'lsa, bu jarima 50% buxgalter zimmasiga, 50% rahbarni zimmasiga yuklatilishi kerak deb bilaman. Sababi 50% buxgalterga tushishini sababi buxgalter mas'uliyatsizligi va buxgalter o'sha xatoga qadam bosganligi bo'lsa, tadbirkorlik 50% javobgarligi o'sha buxgalterni nazorat qilmaganligi uchun jarima sifatida qaralishi mumkin. Ya'ni tadbirkor hamma narsani buxgalterga tashab qo'yish kerak emas-da. O'zi ham nazorat qilib turish kerak. Nazoratsizligi uchun ham tadbirkorning o'zi ham javobgar bo'ladi. Biznes egasi buxgalterda firibgar deb topsa yoki gumon qilsa, bunaqa holatda nima qilish kerak? Agar buxgalterga nisbatan qanaqadir gumon bo'ladigan bo'lsa, buxgalterim noto'g'ri ishlayapti, pulimni o'g'irlayapti yoki ortiqcha soliq to'layapti degan qanaqadir gumonlar bo'ladigan bo'lsa, buxgalteriyani audit qilish kerak. Ya'ni ichki audit bor. Uni kim qiladi? Tadbirkor o'zi boshqa auditor yollaydi. Ya'ni uchinchi shaxs bo'ladi u. Xolis shaxs bo'ladi. Buxgalteriya qanaqa ketganligini hammasini o'rganib chiqadi. Ana o'shanda hammasi ayon bo'ladi. Ya'ni tadbirkor o'zi buxgalteriyani zo'r tushunmaganligi uchun o'zi tekshirib ola olmaydi. Buxgalterdan qani menga ma'lumotlarni olib kelgan deganda ham buxgalter u narsani o'zi xohlagancha yasab berishi mumkin ma'lumotlarni. Ya'ni tadbirkor buxgalteriyani yaxshi tushunmaganligi uchun. Auditor yollansa, uchinchi shaxs, xolis shaxs kelib tekshiruvni o'tkazadigan bo'lsa, bu vaziyatda hammasi ochiq-oydin ko'rinadi. Buxgalter to'g'ri ishlagan bo'lsa ham, noto'g'ri ishlagan bo'lsa ham hammasi ko'rinadi. Noto'g'ri ishlagan bo'lsa, shu hamma qilgan ishlari ochiladi. To'g'ri ishlagan bo'lsa, buxgalterga zo'r status bo'ladi. Ya'ni buxgalter darajasi oshadi, tadbirkor oldida hurmati ko'tariladi. Xo'p, keyingi savol. Buxgalterdan moliyaviy sirlar chiqib ketmasligi uchun nima qilish kerak? Xavfsizlik shartnomasi bo'lishi kerak. Xavfsizlik shartnomasi qanaqa? Korxonada moliyaviy ma'lumotlar korxonaga aloqador bo'lmagan shaxslarga berilmasligi haqida buxgalter bilan tadbirkor o'rtasida shartnoma tuzib olish kerak. Buxgalter shu narsani mas'uliyatini his qilib turadi. Ya'ni u narsaga qanaqadir jarima belgilash kerak. Agar shunaqa ma'lumotlar chiqib ketadigan bo'lsa, sen jarima olmoqchisanmi, jarimaga tortilasan degan ma'noda jarimalar belgilab qo'yish kerak. Ya'ni buxgalterni javobgarligini o'ziga bildirib qo'yish kerak. Ya'ni qanaqa katta javobgarlikka egaligini his qildirib qo'yish kerak. O'zi aslida farosatli buxgalter bu narsani tashqariga chiqarmaydi, ma'lumotlarni. Lekin hujjat asosida qabul qilib qo'ygan yaxshi. Ikkinchi taraflama ma'lumotlar buxgalterni o'zi orqali emas, boshqa shaxslar orqali ma'lumotlar chiqib ketmasligi uchun xavfsizlik tizimini kuchaytirish kerak buxgalteriyada. Yillik audit qilish kimlarga majburiy bo'ladi? Xo'p, yillik audit qilish katta moliyaviy tashkilotlarga javobgarligi bor. Qanaqa? Misol uchun banklar, aksiyadorlik jamiyatlari, sug'urta tashkilotlari va yirik moliyaviy tashkilotlar har yili audit qilib turish kerak. Ichki va tashqi auditlar bo'ladi. Bundan tashqari IT korxonalariga ham yillik audit majburiy qilingan. Ya'ni uchinchi shaxs kelib audit qilib, IT parkka bu firma qanaqa holatda ishlayapti, to'g'ri ishlayaptimi, qarorga, nizomga asosan to'g'ri ishlayaptimi yo noto'g'ri ishlayaptimi, hammasini xulosa qilib yozib berish kerak bo'ladi.
Ya'ni yirik tashkilotlarga majburiy va IT Imtiyoz. tashkilotlariga ham majburiy. Imtiyoz. Boshqa imtiyoz berilgan tashkilotlarga majburiy emas, Yo'q. ta'limga. Yo'q, ular uchun majburiy emas. Lekin ba'zida soliqni o'zi tekshirib olishi mumkin, soliq auditi qilib. Agar korxonani faoliyatidan shubha tug'iladigan bo'lsa, soliq auditi ochilishi mumkin. Har oyda topshiriladigan hisobotlar ro'yxati. Har oyda qaysi soliq to'lovchiligiga qaraladi. Agar korxona kichik soliq to'lovchi bo'lsa, aylanmadan soliq to'lovchi bo'lsa, aytaylik, aylanma hisobotini topshiradi va ish haqqi hisobotini topshiradi. Ba'zi bir korxonalarga statistika hisoboti ham qo'shiladi har oylik. Har choraklikda alohida statistika hisobotlari bo'ladi. Ya'ni bu hamma korxonalar uchun emas, ba'zi korxonalar uchun qo'yiladi, ba'zi korxonalar uchun yo'q. Statistika hisoboti. Lekin soliq hisobotlari har oy ish haqqi va aylanmadan soliq hisoboti. Va yillikda balans va moliyaviy natijalar topshirish kerak. Keyingi soliq to'lovchilar, ya'ni NDS soliq to'lovchilar, qo'shilgan qiymat soliq to'lovchilar har oyda ish haqqi hisobotini topshiradi, qo'shilgan qiymat soliq hisobotini topshiradi va har chorakda foyda solig'i choraklik hisobotini topshiradi va yilda bir marta foyda solig'i va yilda bir marta balans va moliyaviy natija to'g'risida hisobot topshirish kerak. O'sha NDS to'lovchi tashkilotlarga ham statistika hisobotlari qo'shiladi. Yilda bir marta qo'shiladigani bor, har chorakda, har oyda qo'shiladigan hisobotlar bor. Bu korxonaning faoliyatiga, katta kichkinaligiga qarab hamma korxonalarga har xil qo'yiladi. Ba'zi korxonalarga bir yilda bir marta statistika qo'yiladi, xolos. Ba'zi korxonalar har oylik va har choraklik hisobotda joriy qilingan. Uni tekshirib turish kerak muntazam ravishda. Shu statistikani sayt orqali korxonaning IN raqamini kiritilganda qanaqa statistika hisobotda joriy qilinganligini tekshirib ko'rib olish mumkin. Noto'g'ri topshirilgan hisobotni to'g'irlash mumkinmi? Va bo'lsa qanaqa? Ha, agar asos bo'lsa to'g'irlash mumkin. Aytaylik, xodimni sonini ko'proq ko'rsatib yubordi yoki xodimni oyligini ko'proq ko'rsatib yubordi, buxgalter adashib ketdi. Kattaroq soliq to'lab qo'ydi. Qayta hisobot qilib yuborish mumkin. Qayta hisobot qilinganda soliq summasi kamaytirilganligini hisobiga soliq tekshiruvi bo'ladi, kameral tekshiruv bo'ladi. Aynan o'sha hisobotni o'zi uchun va hisobot topshirilganda 5 kun ichida murojaatnoma ham yuborib qo'yish kerak. Nima uchun qayta hisobot qildi? O'shani asoslab oldingi hisobotni nima uchun bekor qilish kerak va yangi hisobotni nima uchun qabul qilish kerakligi haqida asoslantiruvchi hujjatlarni, asoslantiruvchi silkalarni berish kerak va shu murojaatnomani hisobot yuborilgandan keyin, qayta hisobot yuborilgandan keyin 5 kun ichida taqdim qilish kerak. Ana o'shanda hisobotingiz asosli deb topilsa qabul qilishadi. Akbar aka, savollarimiz tugadi. Vaqt ajratganingiz uchun kattakon rahmat. Taklif qilganingiz uchun sizlarga ham rahmat kattakon. Podkastimiz foydali bo'ladi degan umiddamiz. Video foydali bo'lgan bo'lsa, tadbirkor va buxgalter tanishlaringizga ushbu videoni ulashib qo'yishingiz mumkin va obuna bo'lishni hamda like bosishni unutmang. Hammaga rahmat. Rahmat.